Rossiya va Ukraina urushi, vaziyat jiddiy. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Avvalambor ikki davlat va butun dunyoga tinchlik tilagan holda video ostida bor yo'g'i bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ayni paytlarda Ukraina aeroportida urush xavfi mavjudligi tufayli o'nlab davlatlar o'z fuqarolariga Ukraina hududini 48 soat ichida tark etishni tavsiya qilgan. Ukraina bosh prokuraturasi binosida evakuatsiya ishlari boshlandi. Ma'lum qilinishicha davlat sirlarini himoya qilishni ta'minlash bo'limining hujjatlari Vinitsa shahriga olib ketiladi. Umumiy arxiv va boshqa hujjatlar Lvovga olib ketiladi deyiladi xabarda.